Dada, siz qayerda? Oğlum, mening izimni dassapma. Shundala adashib ketmaysan. Qo'limni ching tutib ol. Shundala yiqilib ketmaysan. Yurak boram. Men har qachon sening kayningda. Shunga xotirjam yugursang bo'ladi. Ma'qul dada, mendan ansirmang. Dada, men qachon sizga o'xshash cho'ng bo'laman? Ozla qoldi bola. Nayte tezla cho'ng bo'lasan. Biroq sen cho'ng bo'lganda men yanada seni himoya qilaman. Chunki sen mening izbosarim, yurak borim. Dada, undaqda biz hozir nega mangdoq? Sana ochib turishni ko'zitib kelay. Ma'qul. Mushundaq an'anaviy o'yinlarni ko'rsang, cho'ng bo'lganda jigarlik odam bo'lasan. Men endi gapni so'ramay, dadamning kaynidan uning izining ustiga dastlab ketib o'tdim. Men dadamning bastiga sapsilib qarab chiqdim. Dadamning egiz bo'yi, sal o'riqroq kelgan turqi, qop-qora sochlari, cho'ng ko'zlari shunchalik bardam ham mehribonlikni ifodalab turibdi. Dadamga qarasam, dadam butun zo'q bilan to'q so'qishtirish, o'g'loq tartish deganda qizib ketayotgan o'yinlarni zo'q bilan ko'rib o'tadi. Chiroyida xushallik chiqib turadi. Men dadamning chiroyidagi tabassumidan zo'qlanib, hayronlik bilan uningdan. Dada, nemishqa siz bunchalik yomon? Men qachon sizdek yomon bo'laman? Dadam uzun o'ylanib aytdi. Mening qo'lim sening nurangdila bo'ladi ekan. Sen her zaman, her qandaq odamdan yomon o'g'lim. Sening orqangda malla bo'ladi ekanman. Sen her qandaq odamdan kuchli. Men yeningdila bo'lsam, sen dunyodagi eng baxtlik hisoblanasan. Dadamning bu gaplarini anglab, xushalligimni ichimga patqizolmay, qaysidir bir do'stlarimga qarg'ina, mening dadam bak yomon, lekin uning qo'li mo'ramda bo'lg'achqa, men hammanglardan yomon. Sening dadangmi yomonmi? deb so'rab, dadamning so'zlari orqali maqtandi. Uyga qaytishimizda dadam sal oldimizda rahmongan edi. Men yana dadamning iziga dastlab ketib boratdim. Tuyuqsiz chiqqan bir bo'ronni ko'rdimda, dadamning o'g'lim tez uyga qaytib ket degan ovozini angladim. Dadamning ismini qayta chaqirib yig'ladim. Biroq dadamni hech yerdan topolmadim. Dada! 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 Shunda qarsam, hashamatlik uyimning katta karvutida uxlab yetibdim. Ko'nglimning faqat bir tush ekanligini bilib, yuragim ichib og'irdi. Dadamni bir rat ko'rsam-chu deb o'ylab, uyqum buzildi. Esimga kelib qarsam, tushimda emas, amaliyotda ko'zlarimdan yosh chiqib ketibdi. Texi tong otmagan bo'lib, tushimda amdila 18 yoshlardagi kichik bola edi. Dadam bo'lsa 40 yoshlar chammasi deydi. Dadamni yillar ilgari eng oxirgi rat ko'rganimda sochlari oqargan, ko'zlari sal nursiz, chiroylari ozroq judab, obdallik qiyirliq yetgan bo'lsa-mu, lekin shu qadr qomatidan bizga bo'lgan cheksiz mehri, onamga bo'lgan bir umrlik muhabbati, ham dunyodagi barcha jafolarga bolalarim debli chidab kelayotganligi mana deb chiqib turadi. Dadamning er kishi degan yosh to'kmaydigan. Shunga ochang bilan qancha so'qishsangmi yosh to'kma. Uningga yo'l qo'y. Chunki mendan qolsa, faqat senla uning yo'liki bo'lsan degan gaplari yodimga yetdi. Biroq men bugun ko'z yoshlarimni tutib qololmadim. Nagimi ketgansiz dada? Hech kim menga siz bergan mehrni berolmadi.
Hech kim sizdek kuch berolmadi. Hech kim sizdek asrab söymedi. Osmonga otdi-yu, lekin hech bir inson sizdek beshidan ustun tutib qololmadi. Dada. Dada. Acaba meni sığınmadыңızmı? Bechora anam kun bo'yi yo'lingizga qarab, sizni cheksiz sığınishini nursiz ko'zlari orqali ifodalab yig'laydi. Acaba shu anamga ichingizmi og'irmamda? Dada. Siz yo'q kunlarda kuldik-yu. Biroq yuragimizdan ichilib kulib boqmadik. Dada. Bugün anlasam, dadılar bayram ekan. Hamma odam mening oldimda dadılarning suratları, dadılari bilan jam bo'lganlari orqali maqtandi. Biroq men sizni sığıngan yuragimni qamallab qoldi. Siz bu vaqtdagidek maqtanammidim. Appamning, ochamning oldida yig'lamayman. Chunki ular bu holimni ko'rsa, mendanmi bekrak yig'laydi. Biroq mana mushkullarda sizning yo'qligingiz bekli chandi. Qo'lingiz mo'ramdan tushib ketgandan boshlab yuragim butun emas jinim dada. Biz sizni izchil saqlayapmiz jinim dada. Dada, men ishinaman. Hamon bir kuni qo'lingiz yana mening mo'ramda bo'ladi. Men yana hamma odamning oldida dadam bor deb maqtanaman. Siz bo'lsangizla par-par bo'lib ketgan yuragim butun bo'ladi dada. Dada, bilamsiz, men cho'ng bo'ldim. Siz yo'q bu turmush meni bara-bara cho'ng qilyapti. Mushkullarda shuni his qildimki, dadasi yenida turib ilhom bergan, qo'llagan, mangdigan yo'llarini ko'rsatib berganlar dunyodagi eng baxtli kishilar ekan. Dada, unutib qolmam. Apam, ocham, yana men sizning yo'lingizga tashna. Dada, bugungi Dadılar bayramingizga muborak bo'lsin. Armonim qo'ymas omon, otamni eslab hamon, yetimlik dardi yomon, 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 yomon. Ko'zim yo'lga mo'ltirab, go'yoki otam kelar, ko'cha boshi bo'sh bo'lar, yomon, yomon, yomon. Jonim to'kildi-ku mana, qolib ketdi orzularim mana, hech bo'lmasa tushlarimga kiring, sog'inganim otajonim mana. Jonim to'kildi-ku mana, qolib ketdi orzularim mana, hech bo'lmasa tushlarimga kiring, sog'inganim otajonim mana. Yuzlarini silab kutsam, bolalik sari ketsam, g'amlarimni unutsam, yomon, yomon, yomon. Aytolmagan gaplarim titratadi lablarim, qabrda kabutarim, yomon, yomon, yomon. Jonim to'kildi-ku mana, qolib ketdi orzularim mana, hech bo'lmasa tushlarimga kiring, sog'inganim otajonim mana. Jonim to'kildi-ku mana, qolib ketdi orzularim mana, hech bo'lmasa tushlarimga kiring, sog'inganim otajonim mana.
yomon sog'indim. Keling, hech bo'lmasa tushlarimga kiring.